Abbas, odam ko'pligini qarang-a. Ko'p ham gapmi? Juda ham ko'p-ku. Farina. Mabodo yo'qolib qolsam-da. Endi-da, ana odam ko'p-ku. Mabodo orasida ko'rinmay yo'qolib qolsam. Agar yo'qolib qolsangiz, biz sizning o'rningizga yangi boshlovchi olamiz. Ana. Qidiring demoqchi edim. Bo'yimpaz uzunlar orasiga kirib qolsam-ku. Ko'rinamanmi, yo'qmi, xullas. Boshlaylik. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarim. Assalomu alaykum, vatandoshlarimiz. Yaxshimisizlar? Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi yana sizlar bilan. Qayerga qochaylik? Qayerga? Salom berib olaylik. O'zingizdan salom. Ana. Sal qolsa yangi boshlaymiz. Yer rahmatlarni ko'ryapsizmi, xullas. Muxlislarimiz bu yerda ko'p ekan. Jarayon qizg'in ketmoqda, demak biz hamma bilan suhbat qilamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Assaga yaxshi ketdik. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Qalay savdo? Bo'ladi, barakasi. Bo'ladimi? Hop, bozorni o'zgarishi qiyinchiliklari bormi? Bo'ladi, bo'ladi, albatta. Nimalar misol uchun sana bera olasizmi? Bunday qilib, vaqt kelish kerak, qidirish kerak, narsa olish kerak, sotish kerak. Bu yog'iga mana yangi yil yaqinlashib qoldi. Hop, yangi yilga nima rejalar? Yaxshi niyatlar tilaymiz yangi yilga. Yaxshi bo'lsin hamma. Hop, amaki bitta savol beraman. Yoshligingizni qanchalik sog'inasiz? Sog'inamiz. Faras qiling, imkon bordi bir nechidir yoshga qaytish. Necha yoshga qaytish tanlardingiz? Men uni imkoni yo'q endi. Kimni diydori armon bo'lib qo'ygan amaki? Kimni sog'inasiz? Onam sog'inaman. Onajoningizlar qanaqa inson edilar? Yaxshi inson edilar. Yoshlikdagi qaysi taomlarni haligacha sog'inasiz, yegisi kelaveradi? Hamma taomlar. Imkon bo'lsa bir lahzaga yoningizda paydo bo'lsalar, birinchi bo'lib nima degan bo'lardingiz? Saqlab ko'rishardim. Endi hozir bir narsa deb bo'lmaydi endi. Yoshligingizni yana eslatmoqchiman. Birinchi muhabbatingiz nima edi? Uni hozir ham tilingizda ketib qolganmiz. Ismi nima edi? Ayta qoling. Bo'pti, erishgan muhabbatingiz nimalar uchun? Uylanganingiz. Hozir uylangan. Sharifa. Sharifa. Necha yoshingizda topdingiz? 32. Rosa qidirdingizmi deyman-da? Kuniga necha marotaba sevgi sorqib turasiz amaki? Endi bunaqa yaxshi endi. Keling, mana qilamiz. Hozir telefon qilasiz-da yangamga. Yaxshi ko'ramasam deb aytasiz. Ko'rsatuvdaligingizni aytmaysiz. Mana seni yaxshi ko'raman, boringa shukur deb o'zingiz bir chiroyli qilib erkalab qo'yasiz. Sharifa? Ayol. Ha, yaxshimisan? Ana deymi? Men seni yaxshi ko'raman, onasi. Boringa shukur, umring uzoq bo'lsin. Rahmat. Televizorda ko'rasan. Televizorda ko'rasan. Sog' bo'ling amaki, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Jalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlaringiz qalay? Atlisna. Mana bizni ko'rib qoldingiz, tanib qoldingiz. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuv sizga juda ham yoqadi. Har kuni ko'raman sizlarni. Xo'sh, qarang, kayfiyatingizni kim ko'taradi ko'proq? Xotiningiz. Birinchi muhabbatingiz bo'lganmi? Oldin bo'lgani, endi bularni. Mahbubani uni nima qilaman? Qachon ularga sizni yaxshi ko'raman xotinjon degandingiz? Oxirgi marta. Hamisha aytaman. Hozir iloji bormi shunda? Xotinjon seni yaxshi ko'raman deb yuborish. Xotinjon seni yaxshi ko'raman. Yuragimni kuydirgan sanama, sanama. Seni jonim juda sog'indim. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar suriling, suriling, suriling. Nima bo'lyapti aka yotda o'zi? Oldingizga keldim bir xola ahvolingizni so'ray deb. Keldik, keling. Men kelmasam o'zingiz bormadingiz kanalga bir xola so'ramaysiz, ukajon yaxshimisiz demaysiz. Boryapmiz, topolmayapmiz siz aka? Nima topolmaysiz mana nomerlarimni? Har kuni boryapmiz aka, siz oldingiz aka. Kelin bola bilan gaplashasiz. Yo, kelin bola yo'q aka, endida endi kelin bola. Meni kutyapsiz. Kelishingizni kutdim-da aka. Bormi o'zi variantlar? Yo'qda aka. Topamiz. Topish kerak. Necha yoshsiz? 30 ga kirdim aka. Iya. O'xshamaymanmi? Yo'q, bir bo'lsa 22-23 bordi. Yo'q, 30 ga kirdim. Nechinchi yilsiz? Necha yilim bo'ldi? O, kim masali bu? Aferistan desam, qizil jinni ekansan. Alda bor dizayn. O, aka. Onajon hayotmilar? Ha, kuniga necha marta yaxshi ko'rsangiz aytasiz? 2 marta, 3 marta aytamiz. Bugun necha marta aytdingiz? 1 marta aytdim. To'g'risini aytdingiz. To'g'risi. Xo'p, keling, hozir telefon qilamiz-da, qo'ng'iroq qilasiz, yaxshi ko'rsangiz aytasiz. Surpriz bo'lsin, ko'rsatsizlarga aytmaysiz. Antenna yo'q deyaqda. Bor. Qishloqda sevib. Qo'ng'iroq qilaylik. Ishlamaydi. Ishlasa men telefon qilaman-ku. Bo'pti, keling, oynay jahon orqali qani. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb qo'ying, kayfiyatlar ko'taradi. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Bitta savol beraman-da. Birinchi muhabbatingiz nima edi? Birinchi muhabbat. Aka. Neydi ismi? Esimden çıkıp gitken. Esimden çıkıp gitken diye varyant doğru mu? Ha? Maktabda bo'lgan mı? Qayerda bo'lgan? Maktabda bo'lgan. Bo'pti, o'sha birinchi ko'rib turgan bo'lsa, hali ham sizni kutib otgan bo'lsa nima deysiz? Baxtli bo'lsin deyman, deyman. Sizni kutib otgan bo'lsa. Meni kutib. Yerga tegmay. Kutursin hali unda. Qancha kutadi? Qancha kutadi? 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Bunchalar zo'rsan. Sog' bo'ling aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi aka?
Kendine deniz kalay. Zor. Allah. Allah. Sizce kopra şehir şeraiti ya kadın mı ki kışlak şeraiti mi? Şehir ram yakışık, kışlak ram yakışık. Hama taraf yakışık. Ne masi ya kadın sizce kışlak kaynan? Ne madisim bolad? Agar o, tabiat ya kadın. Hama sizce yakışık, mangi ya kadın. Hayırlıksız oza. Ozi tegi asli turkistonlik. Qishloqda shaxta bo'lganman. Aha. Siz mana milliy qo'shiqlaringizni bilasizmi? Esingizda bormi? Yo'q, hozir ayta olmayman. Kulishmi, kuldirishmi sizga? Ko'proq. Kulish ham yaxshi, kuldirish ham yaxshi. O'zingizga oxirgi marta nima qimmatbaho narsa oldingiz? Men faqat mehr olaman. Mehr, bolalarim baxtli bo'lsa bo'ldi. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men mana bor ekan. O'q qochmaydigan odamlar. Kayfiyat qalay aka? Yaxshi, o'rtacha. Suvda bo'lmaydi. Shu siqilyapmiz-da suvda bo'lmaganda. Aka, eng oldingizga qo'ygan katta maqsadingiz nima? Ota-onam qaziga borish. Kelaveraym hayotda. Hayot. Bu aka hozir jasorat qilmadilar. Siz ona joningizga qo'ng'iroqlashingiz aytamiz. Nima aytdi? Oling telefon. Ko'rsatdingiz, aytib qo'ymaysiz-da, surpriz bo'ladi shunchaki. Alo. Alo. Menimcha siz yo'q. Oyna jahon orqali aytamiz qani. Men shunchalik katta qilganingizga sizga Allohdan rahmat yog'ilsin onajon. Olimga baxtli bo'ling. Sizga savol bo'ling. Yana bir ikkita savollar bor agar yo'dimasangiz. Kelin bola bormi? Kelin bola yo'q. Kamarimizda emas u. Akamiz bor. Dardimiz bir aka aka. O'sha. Ey akalar tez uylansanglar uylanaylar. Mana ikkita uka kutib qoldi. Yuraveradimi so'ragan tarvuzga o'xshab. Telefon bo'lyaptimiz. Telefon bo'lyapti. Onajonimda. Dadajonim aka. Dadaga aytamiz, farqi yo'q. Bo'ldi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshilamat. Yaxshi yursam. Ha, rahmat. A bitta gap bor edi-da. Shu hech qachon sizlarga yetmagan bilan shu gapni aytdirdim. Sizlarni yaxshi ko'raman. Vaqtingiz sog' bo'linglar. Rahmat. Jinim yaxshi. Xo'p, rahmat. Vaqtingiz sog' bo'lsin. E, gap yo'q. Endi bitta jonli ikalamiz qo'shiq aytamiz. Kimni qo'shiqlarini tinglayapsiz aka? Yo, yo. Kimni eshityapsiz hozir kunda? Kim yoqyapti? Shorixxon, Jalol Ahmadaliyev. Ha, qaysi qo'shiqlar Jalol Ahmadaliyev? Nega orada? Keling, boshqa qo'shiqlar. Visoling dil qum saydi. Qaysar yurak kunmaydi, bundan og'ir dard bo'lmaydi, jononim, jononim, deydi dilim, telba dilim, takrorlaydi isming tilim, anor ko'ksi tilim tilim, hayronim, hayronim. Qarsay bo'lsang endi joyiga. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatlaringiz? Alo. Savdo qilishda mahorat bo'lish kerakmi, nima deb o'ylaysiz? Nima uchish kerak mahorat? Sizda qanaqa mahorat bor aynan? Xaridorni qaratib bilish kerak. Ha, juda ham yaxshi shirin gapirish kerak. Insonlarning kayfiyatini ko'taruvchi uchta so'z sizni nazaringizda. Yaxshi muomala. O'zingizga oxirgi marta nima qimmatbaho narsa oldingiz? Mana kiyimlardan, taqinchoqlardan uzuk oldim. Ota-onangiz borlar? Hayotdalar. Qachon ularga sizni yaxshi ko'raman, adajon, onajon degandingiz? Oxirgi marta. Har kuni aytaman. Har kuni. Bugun aytdingizmi? Bugun ertalab ayta olmay qoldim. Hozir keling, qo'ng'iroq qilamiz ularga. Kayfiyatlarini ko'tarib, sizni yaxshi ko'raman deymiz, eng chiroyli so'zlarni aytib. Kimga qilamiz? Adajonimizga ham, oyijonimizga ham? Jannatim, onam. Qanday chiroyli so'zlar. Assalomu alaykum. Va alaykum qizim. Bibing borlami? Bibinglarga berib qo'y qizim. Alo, assalomu alaykum onajon. Ha, alaykum assalom. Men sizni yaxshi ko'raman. Bilaman, yig'lab-yig'lab yuraman. Hamma vaqt baxtimizga sog' salomat bo'ling dadamlar bilan. Zanam, zanam. Qamazir bu gaplar. Sizlar hayotimsiz. Boshqa gapirmayman. Mayli, sog' bo'ling. Ana, onajonimizni xursand qilib qo'ydik, sizni ham kayfiyatingizni ko'tardik. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ama. Do'ppiga qoyil qoldim men. Amaki, yoshligingizni qanchalik sog'inasiz? Yoshligini hamma sog'inadi. Qarasiz, qilgan imkoningiz borda bir nechidir yoshga qaytish. Necha yoshga qaytish istar edingiz? 15-16 yoshga qaytdim. Birinchi muhabbat paytiga? Birinchi muhabbat. Birinchi muhabbat ismi nima edi? Yo'q, muhabbat bo'lmaganmiz. Yo. Birovlar ko'rganmiz, sizlar uylanganmiz. Aha. Mana erishgan muhabbatingiz bilan tarix qanaqa bo'lgan sevgilar? Bir ayolni shu yaxshi ko'rganman, uylanganman, shu boshqa narsa bo'lmagan. Yo, mana sizlarning yoshligingizda telefon bo'lmagan, to'g'rimi? Sal qanaqa qilib gaplashardinglar? Bir marta borib uchrashganman, keyin to'y bo'lgan. To'y bo'lgan keyin shunaqa. Hozirgi davr yaxshimi yo sizlarning davringlar yaxshimi? Nima deb o'ylaysiz? Mana hozirgilar bir-biri bilan gaplashib, bir-birini o'rganib, xarakteri to'g'ri kelsa keyin uylanyapti. Sizlarning davringizda bittada to'y bo'lib ketdi. Qaysi yaxshi? Har kimga har xil endi. Bizga misol uchun menga o'sha o'zimni davrim yaxshi. Ana mana ishda o'tirib, kimni qo'shiqlarini jo'r bo'lib tinglaysiz amak? Endi marhum Sheral Jury birinchi o'rinda. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Ketdi birga.
Yartuyada meni yarım zep keler. Az gene ben. Menga bergan va'dalari esdan chiqib, ostonasi tilla yurtni o'zlab kelar. Yes, sog' bo'ling amaka. Qanchalar zo'rsan, ko'rib olaman doim. Qadimi? Ha, albatta. Omon bo'ling. Jonim qizim, charchamayapsizmi? Tanjoning sog'mi? Yaxshi yuribsanmi? Zo'rmi? Ha, yaxshimi? Halol. Zo'rmisan? Bugungi kuningiz qanday boshlandi? Juda ham yaxshi, yaxshi kayfiyatda boshlandi. Bitta savolim bor. Xarakteringiz o'zi amaniq sho'x odammi yoki klientlar uchunmi? Juda mo'min qobilmanman lekin. Ha? Juda ham zo'r. Xo'sh, mana. Bo'lmasa bizga bitta chiroyli she'rmi yoki qo'shiq kuylab beringchi. Voy, unaqalarga yo'qman de, jonim. U davrlar o'tib ketdi. U o'sha davrlarni eslashimiz kerak biz. Qaysi qo'shiqlarni ko'p aytardingiz yoshligingizda? Kim biladi, men lekin eshitaman, lekin unaqa hech ham bunda eshitdi. Bunda o'zim etib, nimalarga ha, endi muhabbatli o'lib ketdi-yu, endi-yu, endi baribir yo'q, aytganimdan foydasi yo'q. Arman bo'lgan muhabbatingiz bo'lganmi? Albatta bo'ladi, ne bo'lmaydi? Voy, hamma insonda muhabbat bo'ladi. Eng asosiysi kayfiyatni yana ham ko'taramiz, qo'shiq kuylamasak bo'lmaydi. Kimni qo'shig'ini kuylaymiz? Ayting, qaysi xonandani? Qani, o'zingiz aytib o'ring bolam, qani. Sherali Jo'rayev qo'shiqlarini eshitasizmi? Voy, juda yaxshi ko'raman men Sherali Jo'rayev. Rahmatli Sherali Jo'rayev. Kecha oqshom falakda oy bo'ldi. Men chapay chalib turaman. Lekin aytolmayman, bilmayman, chapa chalib aytib turaman. Chapa chalib turasiz, bo'lmasam sho'xroq qo'shiq kerak ekan bizga. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qora ko'ra qaramgina. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Yashang! Qoshqora, ko'zi qora qaramgina. Ana qarang, baxtga nimalar kiradi? Baxtga o'zi yashashingiz kiradi. Ota-onangiz borligi kiradi. Farzandlaringiz borligi kiradi. Navaralar borligi kiradi. Mana bu baxt. Yoshligingizda Qimmat Zumrad multfilmini ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Ko'rgansiz? Qaysi obrazni o'zingizni ko'rasiz? Qimmatdami yoki Zumraddami? 50-50. Ha, 50-50. Qanaqa paytda qimmat bo'lasiz aynan? Endi o'zini sharoitiga qarab qaraymiz-da, o'sha paytiga o'sha rolga kirib ketamiz. Kun davomida qimmat bo'lasizmi yoki bo'lmaysizmi? Faqat Zumrad bo'lasizmi? Yo'q, lekin men juda mo'min qobilman, lekin unaqa joy yomon bo'la olmayman, lekin kayfiyatingiz tushib ketsa, nima qilib o'zingizga dalda berasiz? Pul bo'lsa, dara kayfiyatim ko'tariladi. Pul bo'lsa, go'zallik, boylik, yoshlik qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Yoshligimizda go'zal bo'lib, keyin boylik kelishini shu. Zo'rsiz opajonim. Oh, rahmat jonim. Tan joningiz sog' bo'lsin. Bir suvimizni ko'rasizmi deyman-a? Ko'rib turamiz endi. Yaxshimi mana hozir ham mana jonli ko'rdingiz. Qalay boshlovchilik qilishlarimni o'zingiz ko'rsatib haqida fikringizni bir aytib o'ting. Zo'r, chotki. Yaxshi. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda chiroyli. Mashinasi siz ham eplab ko'rasiz, bilasizmi? Qo'limizdan kelmasa kerak bu. Oson narsa. Keling mana. Yigit kishiga qirq hunar oz deyilgan, to'g'rimi? Ishonasizmi shu gapga? Ishonaman. Bo'l, mikrofonni ushlang. Siz boshlovchi bo'lasiz, men oddiy inson bo'laman. Siz menga intervyu olasiz hozir, bering. Opa, bering paketni. Tomoshabinlar bilan salomlashib olib, men oldimga kelasiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Mana Milliy TV kanaldamiz. Mana hozir ukamizdan intervyu olamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Ey, men sizni muxlisizman, aka, taniyman. Aytmasangiz. Rostdanmi? Ismingiz Farhod akamida? Yo'q, Alisher. Adashib ketdim, Alisher aka. Joningiz sog' bo'lsin. Nima savollaringiz bor aka? Bering savollaringizni. Uylanganmisiz? Nima unaqa dardimni qo'zg'ayapsiz aka? Yo'q, uylanmaganman. Mayli. Bag'ringizga bosmaysizmi endi? Yig'latyapsiz odam. Mayli. Yana nima savollar bor aka? Necha yoshdasiz? 18 yoshdaman. Men ham muxlis sifatida sizga bitta savol bersam maylimi? Ha, mayli. Aha, birinchi sevgi sor necha yoshda kimga qilgansiz? Birinchi sevgi izhormi? 17 yoshimda. 17 yoshda kimga? Feruzaga. Kelaymisizlar nima? Dilorom. Dilorom yangam Feruzani sochini yulsalar men javob beringlar. Aka keling. Yangamga necha marotaba sevgi izhor qilasiz? 3-4 marta. Keling, hozir qo'ng'iroq paytasiz. Hozir ishlada. Qutib bir daqiqa vaqt oladi. Ha, mayli. Oling telefonni qani. Ha, ko'ramiz qani, kuniga sevgi izhor qilasizmi yo'q, agar hayron qolsalar, yolg'on gapirgan bo'lasiz. Ha, tayyorlaning, tayyor sochlarni tayyorlang. Tayyorlab qo'y. Chiroyli sevgi izhor qilib, oxirida aylab yutib qo'yasiz. Boshlandi gudok. Yuragi duk-duk qilyapti, eshitilyapti. Salom. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Dilaromni chaqirib yuboringlar. Xo'p, xo'p. Dilarom. Ko'rsatuvda mandi qolmayman. Ha, onasi? Dilarom, yaxshimisan? Sizning? Ha. Ha, Toshkentdaman, ha. Men seni yaxshi ko'raman. Shuni aytib qo'ymoqchi edim. Voy, yaxshi ko'raman deb jon. Sevgilim sen için, sen için.
Bollarımız baxtiga sog' bo'lgan hamisha, umringiz uzoq bo'lsin. Xo'p, pul ishlatmang. Demak, qo'shimiz kerak. Xo'p, bo'pti, xo'p. Ularni yedingizmi? Ha, yedim. Bo'pti hayotim. Qachon? Bo'ladim. Birikta maslahatlar kerak menga. Bitta qizni yoqtirib qoldim-da, o'ziga ayta olmayman. Nima qilsam bo'ladi? Babur shoyoshdan o'tgansiz-ku sizlar. Aytish kerak. O'ziga aytaymi birdaniga? Ha. Nimadan gap boshlay? O'zimni Dabdurustdan borib sevaman deyman. Shart bor. Yaxshi qiz. Shunaqa men sizni yoqtirib qoldim. Noto'g'ri tushunmang. Menga teging. Sochni jo'natding. Birdaniga. Birdaniga. Bo'lan yo'q. Keyin afsuslanmaysizsa, armon bo'lib qolmaysiz zato. Shansa yaxshi. Bunchalar zo'rsan. Mukofotlaringiz. Zo'r zo'r. Zo'r, alo. Eng baxtli kuningiz eslang. Dadamni tug'ilgan kunlari. Yaxshi. Qachon oyingiz bilan adangizga siz yaxshi ko'raman dedingiz? Har kuni aytaman. Aytingizmi? Ha. Qaysi xonandan qo'shiqlarni eshitasiz ko'proq? Qachon qo'shiqlarni eshitaman? Kim? Rus qo'shiqchisi. Ha, rus qo'shiqchisi. Sizda. Qani bitta aytib berasiz? I can fly and look at my look at life. Yaxshi. Good life. Bo'ldi. Judayam zo'r. Kelajakda orzularingiz qanaqa? Yuridikiy topshirib qo'ymoqchiman. O'sha yo'nalishda ketasiz. Da. Adresga lekin bugun aytibsiz, yaxshi ko'rishingizni. Kiring, yana qo'ng'iroq qilamiz. Kafedlarni ko'tarib qo'yamiz. Bugun ham qilaylik. Qayerdalar? Adres shu yerdamilar. Ismlari nima? Yodigor. Hozir sizga qarab turibman. Qarab turganmiz sizlarga. Kiring, bo'lmasam hozir adajoningiz oldilariga borib, adajon sizni yaxshi ko'rmaydi deb quchoqlab qo'yasiz. Bo'ladimi? Bor, kir. Adajon sizni yaxshi ko'radi. Dadamni soyasida. Dadamni soyasida. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz? Yaxshi. Yaxshimi? Biz farzandingizni hozir ko'rib qoldik. Aytdilar, bugun adajonimga aytdim, dadajon sizni yaxshi ko'raman deb. Aytdilarmi? Har kuni aytadilar. Har kuni aytadilar. Va hozir ham mana oldingizga kelib, o'sha chiroyli so'zlarni aytdilar. Xursandmisiz akajon? Xursandman. Siz uchun baxt bu farzandlar, yaqinlar. Baxtsiz, farzandlar. Turmush o'rtog'ingiz qayerdalar hozir ayni paytda? Uyda. Uy bekasi. Siz ularga qachon sizni yaxshi ko'raman deganingiz? Har kuni aytamiz. Hozir farzandingiz sizga aytdilar, keling siz ham qaysidir yaqin insoningizga, masalan, turmush o'rtog'imizga qilib, sizni yaxshi ko'raman desak, ularni ham xursand qilib qo'yamiz. Xuddi o'g'lingiz sizni xursand qilganlar kabi. Hozir gaplashuvdim-da. Hozir gaplashuvdim. Mayli, yana qilamiz. Hozirgina gaplashgan bo'lsangiz, kameraga qarab aytib qo'yasiz. Turmush o'rtog'ingiz ismlarini yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Dilnoma Osmon, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtimizga hamisha sog'-salomat bo'ling. Bunchalar zo'rsan. Endi hurmatli yurtdoshlar, menga mana hozir yangi bozorga keldim, o'zimga kamera sotib oldim. Operatordan voz kechamiz, mana o'zim bor, mana xolam. Ko'ryapsizlarmi? Qanaqa zamonlar. Bitta, ketavering. O'zimiz olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? O'tiring, o'tiring. O'tiring, bo'yimiz baravar bo'ladi. Yo'q. Man aka, jon azamamiz. Kayfiyat qalay aka? Yaxshi, zo'r biznes. Qozon sotasiz? Ha. Necha yildan beri? 2 oy ichidan beri. Savdo qalay bo'lyapti aka? Savdo zo'r aka. Asl qayerlisiz? Qashqadaryolikman. Ye, Qashqadaryoni bo'risi mana. Bo'ri edim, bo'ri. Oshiqlarni zo'ri. To'kildim to'yingda mohira. Sho'rimi, sho'ri. Peshonangni sho'ri. Qaysi mohira? Endi bilmadim, mohira ham udalib ketdik hozir zamonda. Udalib. Birinchi muhabbat bilmaydi aka. Muhabbat yo'q-ku hozir, muhabbat nima kerak? Ya, ana maktab paytingiz bor-ku. Yo'q, aka, yo'q, muhabbat mana bo'lib qoldi aka. Qaysi? Mana bu bo'lib qoldi. Pulmi? Ha. Pul baxt keltiradimi aka? Ha, shunday bo'lib qoldi hozir. Hop, mana faras qiling, 1 million dollar pulingiz bor-da. Birinchi bo'lib nimaga sarflagan bo'lardingiz? Mashinaga dedik-ku. Mashinaga nima mashina olgan bo'lardingiz? 1 milliardga qanday mashina beradi? 1 milliard hammasini mashinaga ishlatib yuborish u to'g'ri ishmi sizningcha? To'g'ri, to'g'ri. Nima mashina olardingiz? Nechta mashina bersa shuni olardik, keyin ota-ona hojiga jo'natardik birinchi o'rinda. O'zbekistonda bitta narsani o'zgartirish imkoniyati bo'lsa, nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Hech narsani o'zgartirmaymiz. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'lyapti. Bitta savol, G'ofur G'ulomni Shumbol asarini kim yozgan? Aka, men bunday narsa tushunmayman aka. Qazan bu qazan, qanday qazan deng? Shuni aytib beraman aka. Qanday qozon bo'pti? Chugun qozon bu aka. Qora qozon nima deysiz? Bu yil 8-mart qaysi sanada nishonlanadi? Aka, meni qozonni so'rang, bo'ldi, tamam. Sog' bo'ling aka, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bunchalar zo'rsan. Sog' bo'ling. 1 2 3 tujhme rab dikhta hai yara main kya karu demak hurmatli yurtdoshlar qara gapirdingiz bab
o'tib ketdim o'zidan o'zi. Bo'ldi, xayr yozamiz. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi kursimiz ham mana shunday ajoyib va noodatiy kayfiyatda o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga manzur keldi degan umiddamiz. Albatta. 1 2 3 Bunchalar zo'rsan. Ertaga ko'rishguncha. Ertaga, ertaga. Esingizdan chiqmasin. Hayding, hayding. Ko'rishamiz. Etto.